Yiqilasan, kuchuklar. Ya! Onamni qo'shdik. Ha, uchalang. Mollarga bir o't o'rib kel. Aya, men darsim bor. Ha, tamom, sen darsing qil. Xo'p. Onamani ham darsim bor edi. Og'zingni yopib borib molga o't o'rib kel deyapman. Osilma. Osilganim yo'q-ku. To'kma shuni, to'kma. Shu yerda supurgandim hozir, ey. To'kilgani yo'q-ku. Bu. Ana uni ko'p terdik. Mana shu loyi bor ajriqda yeydimi shuni bola? Bor. Mana bu terdi. Man so deb termadim uni. Aya, ertaga jismoniy tarbiya darsim bor. Bitta krossovka olib bering. Akang krossovkasiga paxta tiqib kiy. E, bu katta. Ey, gapni ko'paytirma, oylik hisob beraman deyapman senga, kuchuk. Yesam bo'ladimi? Bo'ladi. Hozir uradi, ura qara. Aytma-chi. Men senlarga darsingda qil desam, multfilm ko'rishyapsanmi? Ona erkin ko'radi o'zi. Nima aytganim yo'q. Onajon, siz 8 marta bilan tabriklaymiz. Voy bacham, aylanaysindan. Hozir sentyabr-ku. Nimani sindirdilaring? Erkinga shkafga chiqma desam, u chiqaman dedi o'zi keyin. Nimasinda? Qizil choynikcha. Kaltak xo'rlar! Ey, hammang kirlaringni olib kelaring. Ona, urushmaysiz, man oq ko'ylagim yoqasi dog' bo'lgan bu. Hech narsa qilmaydi. Hozir Aprel порошок ga yuvaman, top-toza bo'ladi. Kir, dog' hammasi ketadi. Ko'ylagingdan shif keladi. Toza, arzon, sifatli. Ma, ehtiyot qilib dorga illaring. Manikiga tegirma. Ha, parazitlar, onangni oyog'ini ostiga keda. Yoshlik sani o'ylamagankan. Uzr xola. E, qanaqa xola, tanimadingmi? To'qqiza, Aziza, sinfdoshing. 9 a? Umpalalay lalay lalay, umpalalay lalay lalay. Nima qilyapsan? Noto'g'ri qilyapsan. To'g'ri qilyapman-ku. San xato qilding, Zilola, bu Aziza zo'r o'ynadi. Ha. Yo, tanimadim. Yo. Ey! Opa sergiliga. Ey, Nargiza! Ha, Nargiza opa sergiliga. E, qanaqa Nargiza opa? To'qqiza, xat orqamdan yozardingmi? Ha? Esla? Menga boshqa sevaman deb xat yozma. Jonimga tegib ketding. Yozurma, menga yoqmaysan. To'xtamasang, popi pop кукуруз dan beraman. Ikki xil ta'mlisi bor. Jo'xorli, keyin smetana piyozlik senga yoqadi. Kerak emas, popkamda bor, o'zimda ham. Sen maktabdagi eng chiroyli qizsan-da. Bilaman. Ha, bo'lmas, sergili ketmaykan, bo'lib, ketaver, ketavering, ket. Bo'l, ket. Ey, sinfdosh, Oishi popi pop. Zo'r ekan-ku. Nima narsadan yo'q? Sinfdosh qizlarni ko'rgandim. Qo'y. Ha, ber bittaga. Xola, yordam beraymi o'tkazishga?